Mani do'stim Mak hayotidagi eng qo'rqinchli narsalardan o'tish kerak. Man bitta narsani aytaman, man hech nimadan qo'rqmayman. Ko'ramiz. Man qo'rqmasman. Yopinglar uni. Keyingi bosqichga o'tish uchun 1000 ta o'rgimchak bilan 10 daqiqa yotish kerak. Oh! O'rgimchaklarni tashlanglar. Taymerni yoqinglar. Buni qilayotganimiz sababi Mak uni hech qanday qilib qo'rqita olmasligimizni aytdi. Xo'sh, qo'rqinchlimi? Sal bo'lyapti. Sag'alimi? Va bu u o'tish kerak bo'lgan bosqichlarning eng birinchisi. O xudoyim! Agar u hamma qo'rquvlarni yengsa, u 800 ming dollarni qo'lga kiritadi. To'g'risini aytaman, o'ylaganimdan ancha qo'rqinchli ekan. 3, 2, 1. Bo'ldi, ko'taringlar, ko'taringlar. Oh. Tabriklayman, san birinchi bosqichdan o'tding. Ketdik! Lekin Mak hamma bosqichlardan o'tgandan keyin 800 ming dollar oladi. Mak ko'rmayotganingni bilaman, lekin ishon menga, o't bu yoqqa. Bizni ko'taringlar. Nimaga tizzaga turib olding? Nima bu joy? Tur, tur, hammasi yaxshi, Oh, yaxshi. Yo'q, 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 yo'q. Mayli, usha ol mani. Minnatdorman. Yo'q, xudoyim. Okey. Mak, ko'zingni yech. Ikkinchi bosqichga xush kelibsan. Wow! Keyingi qo'rquv bu balandlik qo'rquvi. Taxtani oxiriga turib, kamarni yechib, hech nimaga bog'lamagan bo'lasan. Yo'q, jigar. Tugmani bosgandan keyin 60 metr pastga tushasan. Qanday qilib aytmayman, lekin seni tutamiz. Ishon menga. Yo'q, yo'q. San qaltiryapsan. Ha, albatta qaltirayman-da. Pastga страховка siz tushishim kerak-ku. Ha. Men hatto yerni ko'rmayapman. Juda ehtiyot bo'l. Max, san yerni ko'rmayapsan, lekin aytib qo'yaman, biz juda-juda balanddamiz. Yo xudo, Mak! Sani qiladigan ishing uskunani yechish va tugmani bosish. Yo xudoyim. San mani hozir ko'zimga qarab, pastga tushayotganimda ushlab olishlaringga va'da berasan. Nimadir seni ushlab qoladi. Va'da beraman. Yo xudo! San hozir hech nimaga bog'lamagansan. Ey xudoyim! Karabina yo'q. Yo xudoyim jigar. Yo xudo! Buni qilishga majbur emassan. Xohlasang rozi bo'lma, lekin yutqizganingni tan ol. Seni qo'rqitsa bo'ladi. Yo'q, ey! Yo xudoyim jigar. San o'ta qo'rqib ketgansan degan bo'lardim. Yo xudo. 5 4 3 2 1. Xudoga tavakkal qil. Xudoni panohiga. 0. Shunaqa! U bu ishni qilganiga ishonolmayapman. Псих! Agar bu псих Mak kim deb so'rasanglar, u o'tgan video ishtirokchisi. Afsuski, u 800 ming dollar yutqizib qo'ygandi. Endi u 6 tadan 3-bosqichda. Shu pullarni qaytarishga kurashyapti. Va mana biz. Ha, Keyingi bosqich. Bu endi nima bo'ldi? 5000 ga mashinami? Ko'rib turganingdek, mashina ko'lga qarayapti. Mandan mashinani ko'lga haydashimni xohlayapsanmi? Yo'q, bu juda xavfli. Ko'rib turganingdek, bu yoqda gaz pedallari yo'q va albatta ko'lda u yurmaydi. Ha, men jinniman. Qanaqa qilib pedalsiz mashinani ko'lga haydayman? Chunki jinnisan. Shuning uchun biz uni ko'lga tashlab yuboramiz. Kranni suringlar. Wow, Jimmy, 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 Jimmy. Jimmy, san nima, серьёзно qo'yapsanmi? Oh, bo'pti. Oh, xudoyim. Oh, xudoginam. Xo'sh, Mak, yaxshilab tingla. Biz seni ko'lga tushirganimizdan keyin mashina tez 800 ming dollar bilan cho'kishni boshlaydi. Ular uchun san kurashyapsan. Ular orqa o'rindiqda, 8 ta sumkada. Qancha sumkani cho'kayotgan mashinadan chiqarsang, shuncha sumkani bu videoda olasan. Qolgani esa butunlay yo'q bo'lib ketadi. Yo xudoyim jigar. Men hech qachon qo'rqayotganimni tan olmayman, lekin hozir o'sha hislarga yaqinman. Ko'rinib turibdi. Mashinani tushirishdan oldin bitta taklif beraman. Agar taslim bo'lib, seni qo'rqitganimni tan olsang, men 100 ming beraman va hisob yopildi. Ha, albatta. Bu rozi bo'lmaydi. Po'qqiginani Men bilib yebsan. turgandim bu narsani. Nolan o'sha. Men bu ish qilishini bilgandim. O'shanda men hamma narsani yo'qotdim. Endi bu narsa takrorlanmaydi. 3 2 1. Oh, xudoyim. Tashlaylar uni. Wow! Hoy Mak, sanda mashinadan chiqib ketishga 20 soniya bor, yo'qmasa u cho'kib ketadi. Mashina suvni tagiga ketyapti. Shunga. Xudoyim! Mashina cho'kdi. Shunaqangi tez cho'kdi. Yo xudo! U chiqdi. U tirik, Mak. Undan sumkani olib qo'y. Yaxshi? Kimdir olinglar. Bu yerdagi eng qo'rqinchli narsa mashina har soniya chuqurlashib ketyapti. Ungacha yetib olish borgan sari qiyinlashadi. Undan tashqari ko'rish ham. Shuning uchun Mak pullarni saqlab qolgisi kelsa, u tezroq qimillashi kerak bo'ladi. Lekin ko'rib turganinglardek bu oson emas. Nolan, yo'qki, ol. Mak sumkalarni qutqarishda davom etdi. Oh, xudoyim. Ketidan yana sumka, sumka ketidan sumka. San psixsan. Mashina borgan sari chuqurlashgandan tashqari, Mak bilmagandi, lekin oxirgi ikkita sumka orqa o'rindiqdagi xavfsizlik kamari bilan bog'langan. Mak boyeviklarda chiqsa bo'ladi. Rostdan. U deyarli olimpiya suzuvchisi bo'lgan. Shuning uchun men bu bosqichni qo'shdim. Ha, lekin 12 metr pastga tushish kerak. Suv esa juda sovuq. Qanday qilib bunaqa nafas ushlasa bo'ladi? O, yana bitta sumka. San 700 ming yig'ib qo'yding. To'xta. Yo'q. To'xta, ularni ko'lda qoldiraver. Biza keyingi bosqichga Yo'q. Mayli, unga farqi yo'q ekan. Ayni paytda mashina 13 metr pastda suv tagida yotibdi. Bu esa Makga oxirgi 100 ming dollarni qutqarishga xalaqit berdi. Bilasanmi? Rostdan ham qilolmas ekanman. O'ti qop-qorong'i. Bo'ldimi, san to'xtatdingmi? Men rostdan ham mashina ko'rmayman, Jimmy. Yo'q, bo'ldi. O, qayiq tashaydi. O, juda tez ekansan. Sanga ko'proq bu video yoqyaptimi, oldingimi? Bolakay, bu video 10 barobar og'ir. Men bilaman. Bu xavfli ko'ringani bilan, aslida suv tagida bizda 7 ta vodolazlarimiz bor edi. Ular esa Makka qarayotgandi. Sani pullaring hozir 700 ming bo'lib turibdi. Lekin keyingisida hammasi qo'yiladi. Mak keyingi 3 ta qo'rquvni yengish kerak. O'shanda 700 ming dollar yutib oladi. Bu eng qo'rqinchilisi bo'lishi mumkin. Ay, o'rgimchaklardan ham yomonroqmi? Shunchaki kir. Xona ichida metaldan quti bor. Keyingi bosqichga o'tish uchun qutini ichidagi yotgan narsani olish kerak. Uni ichiga qo'l tiqishdan oldin shunga imzo qo'yishingni so'rayman. U yerda yozilgan, agar qo'lingni tiqqaningdan keyin shikastlansang, meni sudga bera olmaysan. Shunchaki imzo qo'y. Yaxshi, imzo olindi. U yerda nima, qanaqadir hayvonmi? Qutining ichida bitta narsa bor. Bu yerga chiq. Qo'lingni bitta teshikka tiq. Uni ichida san olishing kerak bo'lgan narsa bor. O, bolakay, bu qo'rqinchli xuddi. U qimilayaptimi tekshirish kerak. O, to'xta. Okey, bola. U yuztalik hali tegmadi. Nima bo'lishiga qaramay uni olishing kerak. San olgan narsa bu bizning yangi festival shokoladlarimiz. Bizda yangi dizayn va yanada shirin retsept. Qani birga tatib ko'ramiz? Men seni maqtab o'tirmayman, borini aytaman yeb. Gap yo'q, shirin ekan. Yangi retseptda ko'proq sut va krem. Bizda yangi qirsillaydigan maza, sutli, bodom, menga yoqadigani va araxis yog'li. Bu yangi festivallar AQShda chiqyapti. Kelajakda esa butun dunyo do'konlarida. Sizlarga yoqadimi? Juda qiziqib ketyapman. Mayli Mak, keyingi qo'rquvga tayyormisan? Jimmy, men o'tgan safar ham xuddi shu xonada edim va unda juda ham ko'p pul bor edi. Aha. Bo'l, kelishamiz. 500 ming dollar menga bersang, men hoziroq ketaman. Sizlar bu odamni eshityapsizlarmi? Jimmy, Kim 500 ming so'ragan? 400 ming dollar. Yo'q. Agar 200 ming deganingda, mayli 250 ming deganingda o'ylab ko'rgan bo'lardim. Bo'pti, 350 ming? Yo'q. Bo'pti, ketdik. Ketdik. Taslim bo'lishini bilardim. Mayli, balkim aldagandirman. Bunisi qiyin bo'lmadi. Lekin keyingisi meni o'zimni eng qo'rqinchli qilgan narsam. Voy, yo'q, ey. Bunga tez yetib kelganini-chi? Yo'q, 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 yo'q. Rostdan, umuman. Bo'laqa. Rostdan ham yo'q, Jimmy. Rostdan ham bu nimaligi bilinyaptimi? Qayerdan bilding? Tobutda isming turganigami? Oh, xudoyim. Keyingi bosqichda sani 24 soatga ko'mamiz. Aa, yo'q, umuman yo'q. To'xta. San xohlagan payting chiqib ketishing mumkin, lekin san vaqtni bilmaysan. Agar bir kundan vaqtliroq chiqib ketsang, hamma narsani yo'qotasan. Bu yaxshi qo'rquv. Ha. Nihoyat men boshqa tarafdaman. Bro. Ya xudoyim. Suv tushib qolishi mumkin. Nolan, hech nimani buzma, iltimos. Man harakat qilyapman. Bu mani qo'rqinchli tushlarimdan. Boshqa tarafda yotish noto'g'ri bo'lishi mumkin, lekin kulgili. Voy, Jalil. Voy, muncha qo'rqinchli. Qizig'i, taymer hali yoqilmadi, chunki seni butunlay ko'mib bo'lmadik. G'alati eshitiladi-yu, lekin mani tezroq ko'minglar. Iltimos. Xohlaganingday, Mak. Yordamni chaqiringlar. To'xta, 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 to'xta. Aa! Ana endi taymerni yoqamiz. 24 soat endi boshlandi menimcha, lekin men esa уже hayajondaman. Yaxshilikka emas. Mak, boshingni tepasida arqon ko'ryapsanmi? Bitta tortib ko'rgan. Bu hazilmi? Yo'q. Agar uni yana bir marta tortsang, biz seni chiqaramiz. Agar taymerda 24 soat ko'rsatmasa, hamma narsani yo'qotasan. Uyingni yoqib yuboraman. Unga qo'shib 700 ming dollarni. Men xuddi ha deyman. Bo'ldi. Yaxshi yotib tur, Mak. Yaxshi, faqat ratsiyani otma. O, bu bilinganmidi? Men ular bilan bo'lmasam ham tashlab yuborganini bilaman. Bu yoq tarafda turish juda qiziq ekan. Mak qabrida o'lib qolmaslik uchun u shu brasletni taqib oldi. U pulsni va hayotiy narsalarni ko'rsatadi. Va yo'q, u orqali soat nechiligini bila olmaydi. Xullas, vaqtni kuzatish uchun uslublar kerak. Xo'sh, mana reja. Men 2 soat uyg'oq bo'laman va 10 soat uxlayman. Shunda yarim yo'lni bitirgan bo'laman. Shuni 2 marta takrorlasam, shunda kunim tugaydi. Va mana keyingi reja. Mak keyingi 2 soatini tezroq ketkazish kerak bo'lardi. Bu albatta fista bo'lmas-u, lekin qorin to'yg'izvyapti. Lekin tez zerikib qolishi juda ma'lum edi. Bolalar, tan olamiz, unda qiladigan ishi yo'q. Hamma gap shunda-da. Mak tez zerikib qolgani bildiradiki, borgan sari unga qiyinlashib ketadi. Chunki 45 daqiqadan keyin u vaqtni juda qattiq adashishni boshladi. Menimcha 2 soat o'tdi. Endi 10 soat uxlashga harakat qilaman va shu bilan bosqichchi yarmi o'tdi. Uxlashni yaxshi tarafi, u Makka juda ko'p vaqt ketkazadi. Qabrdagi birinchi kecha. Yomon tarafi esa u qancha ko'p uxlaganini bilolmaydi ham. Ayniqsa u uxlagandan keyin uzog'i yarim soatgacha yetib boradi. Men hozir soat nechiligini ham bilmayman. Mazgincha qo'rqyapman. Oh xudoyim, 12 soatdan ko'proq vaqt o'tdi degan umiddaman. Taxminan shunaqa bo'lsa kerak. Men ham tobutda yotganimda meni do'stlarim turg'izganiga Jimmy Jam! Men Makka shunday tajribani bergim keldi. Mak, uyg'on, hammasi joyidami? Bolakay, sani xuddi kamaz urib ketgandek ko'rinyapsan. Rostdan ham mani kamaz urib ketganga o'xshaydi. Agar mendan necha soat o'tganini so'rasanglar, men aytardim. Mak tobutda qanchalik uzoq qolsa, shunchalik vaqtda adashgandi. Balkim уже 16 soat kelgandir. Va bu kanalda keskinlikni kuchaytirishni yaxshi ko'rganimiz uchun challenge oxirigacha sizlar ham bilmaysizlar qancha uzoq yotganini. Mak u yerda qanchalik uzoq yotishini bilgani bilan ma'lum edi, klaustrofobiya ungacha yetib boradi. Bu qabrda yotish qo'rqinchli va qanchalik uzoqroq bo'lganim sari shunchalik yomonlashib ketyapman. Jinni tuyg'ular. Lekin Mak arqonni ushlagandan keyin biz tushundik. U uni chalgisi kelyapti. Qo'ng'iroq chalmoqchi bo'lgan odamning yuzi. Bir kundan kam o'tgan bo'lishi mumkin emas. Oh, xudoyim, asabiylashyapman. Men bir marta shunaqa videoda bo'luvdim va hamma narsani yo'qotuvdim. Bu yoqga qaytib yana ikkinchi imkoniyatni olganim sababi faqat sizlar, bolalar. Hozir esa o'tdimmi yoki o'tmadimmi, faqatgina 24 soat aniq o'tganini bilamanmi yoki yo'qmi? Men umid qilamanki, hozir xato qilmayotganimga. Mak, do'stim, bro. Ishla qalay? Jimmy, yomon asabiylashyapman. Man vaqt yetkim kelmayapti, shuning uchun izoh qoldirmayman. Jimmy, men san qanaqa qilib bu yerda 7 kun bo'lganini bilmayman-u, men qiynalib ketdim. Ha. San oyoqda qon to'xtagan hissiyotlarga va beling sinib ketadigan hissiyotlargacha vaqt yetib keldimi? Jimmy, men arqonni tortaman. O'zing qaror qil. Jimmy, soat nechiligini aytsam, men senga 50 dollar qaytaraman. Aytmayman. Men hozir jiringlataman. Kurayni tayyorlab qo'yinglar. 3, Yo xudo, u hozir qo'ng'iroq chaladi. 2, Ana u. 1. Taymerni to'xtatinglar. Ana endi Mak qaror qilgandan keyin menda bitta ish qoldi. Sani qazigunimizcha Shopify haqida aytib bersam bo'ladimi? Hazillashyapsanmi? Shopify orqali tadbirkorlar yangi yo'llar ochadi. Biznes boshlash qo'rqinchlik bo'lishi mumkin. O'rgimchaklar bilan yopishgandek va tiriklayin ko'milgandek. Man aytib qo'yaman, ko'milib yotgim kelmayapti. Lekin Shopify yordam berishga tayyor. Agar biznesimni boshlamaganimda Antarktikadagi joyda bo'lgan bo'lmasdim va sizlar uchun bunday videolar olmasdim. Va milliard odamlarga o'xshab siz ham biznesingizni Shopify bilan boshlasangiz bo'ladi. Mak, o'tda qancha yotganingni bilmoqchimisan? Manimcha qazib bo'lmasdan menga vaqt etmaysan. Ha, to'g'ri. Va biznes qilish yaxshi tarafi, men o'yin kulgu qilsam bo'ladi. Misol uchun bitta o'rtog'imni Super Bowlga yuborsam bo'ladi. Karl va Nolan o'zini to'pini sotuvga qo'ydi. Va kimni to'pini ko'proq olishsa, u odam Super Bowlga chipta oladi. Ikkinchisini esa tiriklayin ko'maman. Muhimi, shop ilovasini ko'chirish kerak va bittasini ko'pligini olib ovoz bersa bo'ladi. Va endi bu videoni davom etganim sababi, ko'ramiz, Mak 700 ming dollarni yo'qotdimi? Oy, hey! Jimmy. Bul, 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 bul. Tashqi dunyoga xush kelibsan. Tobutdan chiqqaningdan keyin bir kun qoldingmi, ko'ramiz. Agar 24 soatdan kamroq chiqqan bo'lsa, san 700 ming dollarni yo'qotgan bo'lasan. Oy, hozir qaytib ko'raman. 3 2 1 36 soat. Man nima degandim? Mani qo'rqityapti. Tabriklayman, Mak. Bu bildiradi, pullarni olish uchun sanda atiga bitta dona bosqich qoldi. Sanga manimcha birinchi bo'lib dush qabul qilish kerak. Ha, judayam sasiyapman. Videoni shu paytigacha Mak isbotladi. Uni qo'rqitish juda juda qiyin. Lekin oxirgi bosqich Makka eng qo'rqqan narsasi bo'lishi mumkin. Chunki u birma-bir o'tgan safargi videoda yetib kelgan va o'ta olmagan bosqichini takrorlaydi. Oxirgi bosqich, buni yuzingni oldiga ko'rma, qarama. Ha, ko'rmayman. Yaxshi, ko'zlaringni yopib yur. Ochma. Ko'zingni ochma, yurishda davom et. Ochma, ko'zingni ochma. Yaxshi. Ochavur. Yo'q! Yo'q, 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 yo'q. Man boshqa bu ishni qilmayman. Bunaqa. Yo'q! Jimmy! Man buni boshqa xohlamayman. Tur buyog'iga, sani kameralar ko'rish kerak. Mana, tur buyog'iga. Oxirgi qo'rquv muvaffaqiyatsizlik qo'rquvi. Biz u 800 ming dollar yutqizgan maydonni qaytadan tikladik va o'tgan safargidagi qoidalar juda oson. To'rtta bosqich bor. Har bittasida rasmli pechenye beriladi. Rasmni sindirib qo'ymasdan kesib olish kerak. Agar pechenyeni sindirib qo'ysang, 700 ming dollarni yo'qotasan va san uchun bu ikkinchi marta bo'ladi. Bu men uchun qo'rqinchli tush, do'stim. Man bu yerda bo'lgim kelmayapti. Bu yaxshi, chunki menda taklif bor. Hamma narsani tashlab 300 ming dollarni olib ketish yokida tavakkal qilish va yutgandan keyin 700 ming dollarni olib ketish. To'g'ri, bu juda qiyin yechim. Ha, lekin bu kam-ku, yarmidan ham kam-ku. Lekin yutqizib qo'ysang, bu maydonida 1,5 million dollar yutqizgan bo'lasan. San ishonching komilmi? Ularni uryapti. Mak, bilaman, bu qiyin, lekin bitta qarorga kelishing kerak. San 300 ming dollarni olib ketasanmi yoki 700 ming uchun tavakkal qilasanmi? Mayli, ketdik, man qilaman bu ishni. Yaxshi, to'g'risini aytsam, man xursandman. Man yutishingni xohlayapman. Bu iPadga qaranglar. Aynan shuncha vaqtni Mak o'tgan safar hamma rasmlarni kesish uchun ketkazdi. 34 daqiqa va 54 soniya. Aynan shuncha vaqtni man senga yana beraman. Va vaqt ketdi. Pecheningni ochayotganda sindirib qo'yma. Shunaqa. U shoshilayotganiga qaramang, bu u uchun juda xavfli, chunki u pecheningni sindirib qo'ysa, yutqizadi. 34 daqiqa. O, qanaqa qilib tez qilding? Tezroq och, tezroq och, tezroq och! Yashil. O'tgan safargidan hozir ancha boshqacharoq. Shuning uchun men dumalonni xohlagancha kesaman. Bo'la qol! U yomon shoshilyapti. Nima uchun buning ochilishi qiyin? Balkim san vahima qilayotganingadir. Beri, men ochib ko'raman. Och. Mayli, iPadni ushlab tur. Mayli, ochilmayapti. Bolalar, nimalar qilibdi shu ostini? Men mas'uliyatni olgim kelmayapti. Ehtiyotroq bo'l. Aslida Makni strategiyasida ma'no bor. Osonlarini tezroq o'tib, qiyiniga vaqt qoldirish. Chunki u 800 ming dollarni yo'qotdi. Sanda 32 daqiqa bor. Ha, soyabon uchun hamma vaqt kerak. Usiz imkoni yo'q. Qochib tur. Yo'q, qochaman. Ochil! Keyin men ochaman. Oh. Chap, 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 давай! Mak, qurilmalarni buzurma. Unda ularni oson ochadigan qilib qo'yinglar. Shoshishga hojat yo'q. Sanda hali ancha vaqt bor. Bu safar ehtiyotroq bo'l. Uni sindirib qo'yishing mumkin. Bu ancha qiyin. Ha, u qiyin. Lekin soyabonga yaqin ham emas. Poygaga boshlanishidan oldin ulgurmoqchiman. Xudoyim, bu naqadar qiyin. Yo Xudo. Manga bu boshqa kerak emas. Balkim u oxirigacha sinmagandir. O, mayli. Unda hali 29 daqiqa bor edi. Birinchisini san 4 daqiqada kesib olding. Man bu ishni nimaga qilganimni bilmayapman. Voh xudoyim. Man ikki marta yiqildim. Ke, qo'lingni menga ber. Yo'q, Jimmy, man iltimos ketgim kelmayapti. Yo'q, Jimmy, do'stim, man qanaqa reaksiya qilishni ham bilmayapman. Tur bo'laqa. Manda shuncha vaqtim bor edi. Ha, man haligacha tushunolmayapman. Nimaga san bunaqa shoshding? Man bilardim-da soyabon butun umr yeyishini. Ha, Mayli. Bu videoda Mak menga aytgandi, uni hech qanday qilib qo'rqitolmayman. Va u o'rgimchaklardan o'tgandan keyin cho'kayotgan mashinadan va boshqalaridan man rostdan ham unga ishongandim. Xudoni panohiga. Bitta narsani Mak qila olmadi, bu uning muvaffaqiyatsizlikning qo'rquvi. Charchamanglar.